Fraksiyalar qo'shma yig'ilishi yakuni bo'yicha ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing o'tkazildi. Unda dastlab O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi fraksiya rahbari Aktam Hayitov yig'ilish yuzasidan axborot berdi. U konstitutsiyani takomillashtirish so'nggi yillardagi islohotlar natijasida jamiyat va davlat oldiga qo'yilayotgan yangi vazifalardan kelib chiqayotganiga urg'u berdi. O'tgan mana shu 6 yilga yaqin davrda yangi O'zbekiston harakatlar strategiyasi borasida bir katta ulkan vazifalar amalga oshirildi. Ham iqtisodiyotni liberallashtirish borasida ham inson huquqlarini erkinliklarini ta'minlash borasida ham xalqaro hamjamiyatda davlatimizning nufuzini o'sha yaxshi xalq qo'shnichilik siyosatini amalga oshirish va boshqa ekologiya masalalarida ijtimoiy sohalarda katta-katta o'zgarishlar va yanada bundan kattaroq marralar oldimizga qo'yilyapti. Mana shularni inobatga olgan holda bugungi fraksiyalarni qo'shma majlisida ham qator deputatlarimiz o'zlarining munosabatlarini, fikrlarini bildirib o'tishdi. Ma'lumki, davlat rahbari lavozimga kirishish tantanali marosimida hamda konstitutsiya qabul qilinganining 29 yilligi munosabati bilan xalqimizga yo'llagan tabrigida O'zbekistonda konstitutsiyaviy islohotlarga ehtiyoj borligini ta'kidlagan edi. Endilikda ikki yetakchi siyosiy partiya davlat rahbarining ilgari surgan taklifini tashabbus sifatida olib chiqmoqda. Bu masala parlament palatalari kengashlarida ham muhokama qilinadi. Bundan keyingi barcha jarayonlar yuzasidan ham brifing va matbuot anjumanlari o'tkazilib, jamoatchilikka batafsil axborotlar berib boriladi.